dilkash navo. Judayam chiroyli. Birlashgan o'zar deb bejizga aytishmaydi aslida Shohrux. Mana qarang, shuncha yoshlar birlashib, birikib ansambl bo'lib, qanaqa chiroyli bir kuyni taqdim etdilar. Hamma adashib ketmadi-da. Ya'ni bir yoqadan bosh chiqarib degani mana shu degan. Kuyning nomi nima edi? Kuyning nomi Qarnova o'zbek xalq kuyi. Zo'r. Demak, bu oylik, bu haftalikda ko'proq mana shunday milliy kuylarimiz, milliy sozlarimiz targ'ib etiladi, Shunday, to'g'rimi? bu noyabr oyligi, boya yuqorida ham aytib o'tdim, xalq cholg'i hamda an'anaviy cholg'ular oyligi hisoblanadi. Mana shu oylik davomida o'quvchilarimiz o'zlarini konsert dasturlarini, qolaversa o'qituvchilarimiz ochiq darslar, mahorat darslari yoki bo'lmasa o'quvchilar bilan sinf konsertlari tashkil etadi mana shu oy davomida. Albatta, masalan, Sabrina menga qiziqdi. Jamoa bo'lib ishlash qiyinmi yoki yakkaxon bo'lib ishlash qiyinmi? To'g'rimi? Jamoa bo'lib ishlash qiyinroq deb o'ylayman, chunki bir kishi adashib ketishi mumkin yoki ikkinchisi o'zini joyini to'ldira olmay qolishi mumkin, yoki esdan chiqib ketishi mumkin. Chalkashadi va o'sha gruppadagi, ya'ni guruhdagi yaratilayotgan musiqaga zarar yetishi mumkin, ya'ni buzilishi mumkin notalari. Qoyil, siz san'atchilik fakultetida o'qisangiz bo'lar ekan. Menga qiziq bo'lgan narsa yoshlari har xil. Ha, Bizda sinflari ham har xil. bundayda qabulimiz 6 yoshdan 11 yoshgacha bo'lganligi sababli, masalan biz 1-sinf olsak, uning ichida 6 yosh ham bo'lishi mumkin. 1-sinf. 11 yosh ham bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun farqlari bo'ladi. Masalan, Eng mana bu yoshimiz necha yosh bu yerda? eng kichkina yoshimiz 3-sinf o'quvchimiz. Endi 1-sinfligida kelgan, 3-sinf bo'ldi. Eng kattamiz mana 9-sinf bo'ladi. Shohrux, lekin men e'tibor qildim, aynan eng kichik yoshdagi o'sha o'quvching